G'alla orollik tinib tinchimas oqsoqol. Prezidentning tengdoshi Nabijon Jo'raboyev bilan bog'lanib, uning endigina viloyat prokuraturasidan chiqqanini bildik. Biz bir birodarimiz buni viloyat prokurorini qabulidan kelyapmiz. Suhbatdoshimizning aytishicha, uni prokuraturaga arz qilishga aholiga arzon narxlarda sotiladigan oziq-ovqat mahsulotlari ta'minotidagi uzilishlar sabab bo'lgan. Bizni G'allarolda dislokatsiya orqali aholiga un tarqatadi, un moy tarqatiladi, 8 xil oziq-ovqat tarqatiladi. 8 xil oziq-ovqat tarqatiladi. Shu masala 2 oylab berilmaydi, 2 yillab ham berilmaydi, sotib olishadi bozorga. U prokuraturaga borishdan oldin fevralda mamlakat miqyosidagi boshqa bir idoraga arz qilgan. Shu masalasi bo'yicha biz respublika iste'molchilar huquqini himoya qilish jamiyatiga yozganmiz. Ikki kishi, mana shu ikkalamiz ketyapmiz, ikkalamiz yozganmiz. Dedi Jo'raboyev. Uning aytishicha, respublika iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyati arizani javobsiz qoldirmagan. Javob biz u yerga yozgandan keyin otomandan viloyat hokimiyatiga yuborilgan. Viloyat hokimiyatidan tuman hokimiyatiga yuborilyapti. Keyin bu yerdan haqiqatda shunday berilyapti, bo'lmagan gap, undaqa, mundaqadir yana yolg'on javob, yana bizga ham yolg'on javob kelyapti-da. Dedi Nabijon Jo'raboyev. 15 mart xalqaro iste'molchilar huquqlarini himoya qilish kunida G'alla oroldan olganimiz bu ma'lumot ortidan O'zbekiston iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasi matbuot xizmati bilan bog'landik. Va suhbatdoshimiz hamda uning hamkasblarini bayrami bilan tabriklab, Nabijon Jo'raboyevdan eshitganlarimizni yetkazdik. Federatsiya vakili Ozodlik muxbiri gaplarini diqqat bilan eshitdi. Nabijon Jo'raboyevning telefonini yozib oldi. 2-3 kun ichida Jo'raboyev bilan bog'lanib, masalani o'rganishga va'da berdi. Xalqaro iste'molchilar huquqlarini himoya qilish kuni arafasida monopoliyadan chiqarish va raqobatni rivojlantirish davlat qo'mitasi mulozimlari ommaviy axborot vositalari uchun matbuot anjumani o'tkazib, 2015 yil davomida iste'molchilardan 5141 ariza tushgani, shu jumladan 3335 ariza yozma shaklda yetib kelgani, 1806 marta ishonch telefonlari orqali murojaat bo'lganini xabar qildi. O'zbekiston iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasi axborot xizmati vakilining Ozodlikka aytishicha, o'tgan 1 yil ichida 7501 ariza tushgan. Anjumanda shuningdek gaz va elektr quvvati bilan ta'minlovchi tashkilot va kommunal xizmat ko'rsatuvchi korxonalarning barcha filiallarida qo'mita mutaxassislari bilan hamkorlikda hammasi bo'lib 7732 iste'molchi qabul qilingan. Shu jumladan 5049 kishi gaz ta'minoti, 2558 kishi elektr quvvati ta'minoti masalasi yuzasidan qabul qilingani aytilgan. Gaz va elektr quvvati ta'minoti o'zbekistonliklarni tashvishga solayotgan bosh masala ekanligini O'zbekiston iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasi axborot xizmati vakilidan ham, federatsiyaning Qashqadaryo viloyatidagi mintaqaviy bo'limi vakilidan ham eshitdik. Sizlarga asosan qanday muammolar bilan murojaat qilishadi degan savolga har ikki mulozim bir-biridan mustaqil ravishda avval gazni, keyin elektr quvvatini va so'ngra savdo muassasalarini tilga oldi. Xalqaro iste'molchilar huquqlarini himoya qilish kuni jahon bo'ylab ilk bor 1983 yili nishonlangan. Informatsiya olish huquqi, xavfsizlik huquqi, tanlash huquqi, shikoyat qilish huquqi. Iste'molchilarning asosiy va prinsipial huquqlari sifatida AQSh prezidenti Jon Kennedy 1962 yilning 15 martida Kongressda qilgan chiqishida yuqorida keltirilgan 4 huquqni tilga olgan edi. Bu prinsiplar jahondagi ko'plab davlatlarning iste'molchilar huquqlarini himoya qiluvchi qonunlariga asos bo'lgan.